Cobalt avtomat korobkani o'limizga 3 pritina bilan o'kilishgan o'zimiz hardyonga mijozimiz. Bunga cruise control avtozapusklarini full aktivatsiyada ishlatib bergandik. Hozir birinchi kamchiligini zaslonkalarini balla tozalab yuvib, tozalab bo'lib, avuchinalarini beradi. Keyin korobkaga motorga programmasini yozamiz. Sami glavni ventilyator pastani ishlab qo'ygan. Cobalt haydaydigan akalarimiz eski shoferlar juda ham yaxshi biladi. Kondisionerda xaladagi ko'paygisi, ya'ni friyomni davlinasi ko'payib ketsa, bularda ventilyator pastani qo'shilib qoladi. Shu holatda ko'pchilik joylarda gazini chiqarib yuboraman deb, biratulasiga friyomni ham chiqarib yuborib, dvoyno rasxodga tushib ketishibdi. Shuni dvoyno rasxodga tushmaydigan yo'li bilan, ya'ni chip tuning pro bilan o'zimiz friyomlarini to'g'irlab, keyin kondisioner sovutmay qolib, bunaqa bir soat, bir sovutmay shunaqa muammolar bo'lmaydi. Ventilyator ham vaqtida ishlab, vaqtida o'chadigan bo'ladi. Hammasini idealni qilib beryapmiz. Ya'ni programma orqali hech qanaqa gazini chiqarib yuborib, ortiqcha dahmaza qilmayapmiz. Hammasini programma orqali garantiyali qilib beramiz. Ertaga kunda muammo qolmaydi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Cobalt bor akalarga videoda jo'natib qo'yamiz. Shuna tashvish bilan yurgan bo'lsa, ishi bitmay, inshaalloh ishlarini bitirib beramiz.